Payarg'imizda chorvachilik bilan shug'ullanadiganlar juda ham ko'p, Davron aka. Ular zakaz qilsa, qancha miqdorda yetkazib bera olasiz aynan mana shu yem mahsulotimizdan? Albatta bu yem mahsulotlarimizdan cheklanmagan miqdorda yetkazib olib borib beramiz bog'larga. Davron aka, yana bitta savol sizga. Oddiy yemlarni tayyorlash usuli juda ham qiyin. Qaynatish kerak, o'chiqqa solish kerak, ko'proq vaqtlarni talab qiladi. Bu yem mahsulotimiz tayyorlash usuli qanday? Bu yem mahsulotimiz o'zi tayyor holatda bo'lib, buni ozgina iliq suv bilan aralashtirib, namlab berib yuborsa ham bo'ladi mollarga. Unaqa pishirib, boshqa qilib vaqt yo'qotish shart emas. Albatta bu yemlarimiz yuqori natijali yemlar bo'lib, buni tarkibiga mineral moddalar va vitaminlar bilan to'yintirilgan. Undan tashqari raps shirot, soya shirot, paxta shirot, simishka shirot, bug'doy, arpa, makka kabi yemlardan ham aralashtirgan. Buni tarkibiga Vilafos degan Germaniyada ishlab chiqarilgan premikslardan qo'shilgan. Ekranda ko'rib turgan quyidagi raqamlarga murojaat qilasiz. Uyingizning tagigacha dastavka xizmatini yo'lga qo'yib qo'ygan akalarimiz.